eksport masalasi turibdi dolzarb. Bizga har bir dollar, har bir sent, har bir kilo, har bir dona mahsulot nima deydi? Suvdek, havodek kerak. Mana hozir eng dolzarb mahsulot pishayotgan paytda issiqxonalarda. Faqatdan issiqxonalarni gazdan uzishimiz. Bu qaysi davrda yashayapti? Davlatimiz rahbari kuyunib, inson qadri, inson qadri, inson qadri deyapti. Bizda qani inson qadri? Tadbirkor qadri qani? Kiritilgan pul qadri qani? Qaysi bir issiqxonachini dardi eshitildi? Qaysi bir tadbirkorni muammosiga yechim topildi? Faqat bu yoqqa bor, bu yoqqa bor, bu yoqqa bor, bu yoqqa bor. Toshkentga kelgan kechagi mana tadbirkorlar hududlardagi gaz ta'minot tashkilotlari tomonidan umuman ogohlantirishsiz, hozir ulardan so'rasangiz, ogohlantirganmiz deydi. Qanday ogohlantirgansizlar? Borib ogohlantirib chaqdi uzgan gazni. Eng yomoni, ko'p tadbirkorlarimiz oldindan pulni ham to'lab qo'yganlar. Gazni shartli uzish holatlari albatta haqqoniy, adolatli e'tirozlarni bu vujudga keltirdi. Yana nimamiz tadbirkor yomon. Teplitsachi yomon. A kim yaxshi bo'lmasa? Eng nima deydi? Javob bera olmaydigan eng zaif xatlandi biz qurbon qilishga ahd qildik. 1.5% gazni mayli hisob qildik. Buni hisobiga eksportni o'ldirdingiz, ishchi joylarni o'ldirdingiz. Kreditni olgan hammasi kreditni to'lolmay, bankrotga uchratdingiz. Nima qiladi bular? Kim bunga javob beradi? Buni kim ertaga tiklaydi? Eksportni davlatga kim tiklab beradi? Daromadni tadbirkorga kim tiklab beradi? Kreditini kim qaytarib beradi ular uchun? Nechta nechta viloyatda uzildi? To'xtatdi, yetib bormadi gap. To'rtta viloyatda. Qaysi viloyatlar? Gapiring. Asosiy uzilgan viloyatlar Buxoroda ko'proq uzildi. Yana Shuqorda dedi. Yana Samarqand, yana Toshkent viloyati. Mana shu 4 ta viloyatni hudud gaz boshqarmasini boshliqlarini, demak, butun hozir o'rganasiz degan ishini nimaga asosan qildi? Faoliyatini tekshirib berasizlarmi? Tekshirib berasizlarda agar jinoyat bitta kichkina jinoyat alomati bo'lsa, jinoyat javobgarligiga tortasizlar hammasi. Qonun doirasida menga yozib beribsizlar, ogohlantirish, qaytsan, qanaqa qaytsan, qanaqa ogohlantirish. Prosta tak, prosta tutilmasligi. A pokazaniyani agar rahbariga bersa, rahbarni ham qotlar. Raismi, ma'munmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Hozir eng yomoni, eng yomoni. Bu issiqxonalarda faqatgina man hozir tilga olgan issiqxonalarda 10 mingtaga yaqin aholimiz doimiy daromad bilan ta'minlangan ishchi joy bilan. Ular nima bo'ladi? 10 mingta odam degani har bittasini oilasida 4-5 ta odam bo'lsa 50 mingta odam degani. 50 mingta norozi, 50 mingtasi kambag'allik darajasiga tushib ketadi, 50 mingtasi ertaga ko'chaga chiqadi. Nima kerak, kimga kerak bu? Bizdagi mana bu gaz zapravkalarga qancha o'g'irlanib gaz sotilyapti. O'zi vaqt keldi, buni hammasini ko'tarib beradi. Ko'tarib hammasini jinoyat javobgarligiga tortish kerak. Hammasi qonun oldida javob berish kerak. Qachongacha bular gazni o'g'irlaydi? Mariyamda halol peshona terini to'kib, halol mehnat qilib, riskka borib, kredit olib, uskuna qilib, haliga olib kelib, issiqxona qilib, mahsulot yetishtirib, halol mehnat qilayotgan odamlar ular orqasidan 10 mingta odamni qozon qaynayapti hozir. U faqat to'xtatilgan ham to'xtatilmagan qancha bor. A bular demak qiynalish kerak, nonsiz qolish kerak, kambag'allikka tushib ketish kerak. Hammasini ko'taradi. Zapravkani ham, boshqasini ham. Ballamas bo'lmaydimi hammasi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar. O'g'irlangan gazini tiyinigacha tiklatamiz. Masalan qanday yechmoqchi? Ularning sotib o'tgan 48-tani ulardek hozir ulash davom etyapti. Sizda manzilli ro'yxat bormi ularning hozir? Sotib hammasi bor. Shular 32-ta Qoraqalpog'istonda, 12-ta Andijonda, 3-ta Buxoroda, Jizzaxda 23-ta, Qashqadaryo 38-ta. Xonalarda aytayapman, ertaga ulanadigan xonalar. Siz menga burun kafolat xatini yozib berasiz. Xo'p, tagiga ro'yxat har bitta teplitsa nomi bilan yozib berasiz. Bittasi qolib ketsa lekin,
Mandan kapı bu mu? Şunu kapı olamaz.